yer yuzini aylanib oquvchi uzluksiz suv qobig'i dunyo okeani deb ataladi. Olimlarning fikricha, okean atamasi yunoncha qirg'oqsiz dengiz, yerni aylanib oquvchi buyuk daryo degan ma'nolarni anglatadi. Dunyo okeani atamasini 1917-yilda Shakalski fanga kiritdi. Dunyo okeani yer sharining 361 million kilometr kvadrat maydonini egallaydi. Dunyo okeanidagi suvning harakati oqimlar, qalqishlar va to'lqinlar kabi ko'rinishda namoyon bo'ladi. Katta hajmdagi okean suvlarining uzoq masofalarga yo'nalgan gorizontal harakati okean oqimlari deb ataladi. Bir tomonga esadigan shamollar ta'sirida okean suvlarining 1500 metr chuqurlikkacha bo'lgan qalinlikdagi yuza qatlami harakatlanadi. Okean oqimlari haroratiga ko'ra iliq va sovuq oqimlarga bo'linadi. Qutblardan ekvator tomon tub sovuq oqimlar, ekvatordan qutblarga tomon esa yuza iliq oqimlar harakatlanadi. Bu esa o'ziga xos sovutgich isitgich mashinasini barpo etadi. Bunday jarayon okean atmosfera, okean materik tizimida ham kuzatilib, materiklar tabiatining rang-barang bo'lishiga olib keladi. Dunyo okeanidagi shimoliy va janubiy passat oqimlari, passatlararo qarshi oqim va g'arbiy shamollar oqimi asosiy oqimlardir. G'arbiy shamollar oqimining uzunligi 30 ming kilometrdan ortadi. Quyosh va oyning tortish kuchi ta'sirida dunyo okeani suvlarida qalqish hodisasi sodir bo'ladi. Ochiq okeanda suvning qalqish amplitudasi 1-2 metrdan oshmaydi, lekin materik qirg'oqlarida to'lqin balandligi ortadi. Shamol ta'sirida hosil bo'lgan to'lqinlar balandligi okeanlarda 4 metrgacha, ayrim holatlarda 7,5 metrgacha, uzunligi esa 90-100 metrgacha, ba'zan 800 metrgacha yetadi. Eng baland to'lqin Tinch okeanining shimoliy qismida qayd etilgan bo'lib, uning balandligi 34 metrni tashkil etadi. Tropik va mo'tadil kengliklarda dovullar tez-tez kuzatiladi. Dahshatli to'lqinlardan biri sunami, zilzila va harakatdagi vulqonlar ta'sirida hosil bo'ladi. Ochiq okeanda sunamining balandligi 1 metrdan oshmaydi, lekin qirg'oqqa yetib kelganda 10 metr, ayrim paytlarda 50 metrgacha ko'tariladi. Sunamining tezligi soatiga 700-800 kilometrni tashkil etadi. Sunamilar juda katta iqtisodiy va ma'naviy ziyon keltiradi. Dunyo okeanidagi eng yirik oqimlardan biri bu Golfstrim iliq oqimi bo'lib, u Atlantika okeanida joylashgan. Dunyo okeanida oqimlar halqalar hosil qiladi. Atlantika okeanidagi mashhur Golfstrim oqimi okeandagi qudratli daryo singari Shimoliy Amerika va Yevropa iqlimiga katta ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda shimol tomondagi muzlarning aysberglarning erishiga sababchi bo'ladi. Aynan Yevropada shu oqim tufayli tumanli kunlar ko'p bo'ladi.